2024 yil 6 iyun Toshkent viloyatidan tashrif buyurgan bemorimiz qizlarini, kelinlarini olib kelishgan. Assalomu alaykum, mana xush kelibsiz. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum sizlarga ham. Klinikamizga dastlab qachon tashrif buyurgandingiz, bu nechinchi kelishingiz va qanday shikoyatlar bilan, qanday holatda kelgansiz va hozirgi holatlari qanaqa? Shular haqida umumiy xulosa berib o'tsangiz. Bu klinikani men 2019 yildan beri bilaman. 2019 yil men bolamni olib kelganman. Bu doktorga rahmat. Men o'shanda ishonmasdan Toshkentdan keldim, qanaqa bo'lar ekan deb o'ylab kelganman. Bolam ruxsat berganda Allohga shukr hozir bolam yaxshi, sudirgilari yo'q. Keyin jiyanim olib kelganman, u ham yaxshi bo'lib ketgan. Keyin mana shu kelinim avariya bo'lib qolgandan keyin bo'yni singan, apparatlar taqilgan unga, korsetlar taqilgan, o'sha ahvolda uncha yura olmasdi, gapira olmasdi, qiynalardi, dars yeyishga ham qiynalardi, qo'l oyoq urishardi. Keyin doktor birinchi kelishimizni o'zida davolaganda ancha katta natija olganmiz. Borganimizdan keyin uyga borgandan keyin ham yana ancha yaxshi bo'lgan. Keyin ikkinchi marta yana keldik, yana natijalar oldik. Bu hozir 3-chi kelishimiz. Doktorga rahmat. Bizga katta natijalar olib kelyapti, shuning uchun ham shu yerga kelib, shu yerda davolanamiz. Bu yerga kelganingizda demak yura olmasdi, ovqat yeyishga ham qiynalardi, gapirishlaricha. Gapirishdi, gapira olardi, ovqat yeyishga qiynalib yerdi. Hozir esa hammayoq joyida, ovqatlanishlari, yurishlari, harakatlari yaxshi. Hammasi yaxshi. Ha, qancha bo'ldi dedingiz davolanishni boshlaganingizga? Qanchada shu natijaga erishdingiz? Bitta kelganimizda katta natijaga erishganmiz. Birinchi kelishda o'zida yo'q. Demak, 10 kunlik lichenada. Ha, 10 kunlik olib ketganmiz. Keyingi yilga 6 oydan 7 oydan yana kelganmiz. Mana hozir 3-chi kelishimiz. Tushunarli. Demak, bu keliningizni birinchi marta olib kelishingiz emas, birinchi farzandlaringizni boshqa kelganimizda bizga mashinada yotqizib olib kelganmiz. Ikkinchi kelishimizda samolyotda o'zligisi, sisani o'zligisi samolyotga olib chiqib qo'yishgan, qiynalmasin deb, chunki u uncha yura olmasdi, arabada anaqa samolyotga chiqarib qo'yishgan, samolyotdan tushirib yana skoriy taksiga o'tkazib yuborgan, taksida yotib turib kelgan, bu yerda ham jalilib mashinada o'zlari mashina jo'natardi, yotqizib olib kelib xonalarida ko'rardi. Tushunarli. Bu yerga yana kimlarni olib kelganman dedingiz? Keliningizdan oldin. Ular ham yaxshi natija olishdimi bu yerdan? Ular ham yaxshi natija olib kelgan. Qancha davolandi ular? Ularda ham shu birinchi kelganimizda katta natija bo'lgan. Ular ham 2-3 yilda kelishgan. Hozir 1 yilda bir kelib turishadi yoki 1,5 yilda. Tushunarli. Bu yerda natija katta. Ha, bu yerda doktorni o'zlari ishlab chiqargan tabiiy dorilardan qaysilarini ichiryapsiz? O'g'lingizga, keliningizga qaysi dorilardan? Pankreatit, jon quvvat, pankreatit dorilari samarasini sezyapsizmi? Ha, samarasini sezganmiz. Har kelganimizda olardik. Tushunarli. Rahmat sizlarga, keliningizga, farzandlaringizga va butun oila a'zoingizga sog'lik tilaymiz. Doktorga ham rahmat, bizga shunchalik e'tibor berib, qarab shunchalik davola berganlarga men rahmat. Ulardan men juda minnatdorman. Bizni ko'rib kuzatib borayotganlar ham ushbu bemorimizni haqqiga duo qilib, izohlarda o'z fikringizni yozib qoldirishingiz mumkin. Barcha sog'-salomat bo'lsin deymiz. Hech kim kasal bo'lmasin. Agarda kimningdir yaqinlaridan, tanishlaridan shu kabi kasalliklar bilan og'irganlar bo'lsa, bizni klinikamizga murojaat qilishlari mumkin va shu yerdan shifo topib ketishiga biz ham tilakdoshmiz. Rahmat ona, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Sizdan aytib qo'yasizmi, razichilik doktorga rahmat deb, чтобы врачлар o'ylayapsizmi, может, сүйлөбөй деп ойлоп калды көргөндө. Rahmat doktorga kattakon. Birinchi kelganimda o'zida katta rezultat bo'lgan. Qo'lim ushlar ancha ketib, yurishlarim ancha yengil bo'lgan. Allohga shukr. Rahmat. Allohim sabab chiqqan doktorga ming rahmat. Umrlari uzoq bo'lsin. Alhamdulillah, yaxshi bo'lib ketgan. Yaxshi bo'lib ketgan.